Hayotimning ko'p qismini pul topishga, moliyaviy barqarorlikka va shu kabi narsalarga sarfladim. Qanday qilib ko'proq pul topishni o'rganganimning sababi aslida pulga juda muhtoj bo'lganimdir. Boy ota kambag'al ota nomli kitobimni agar o'qigan bo'lsangiz, boy ota hech qachon mablag'im yetmayapti demaslikni ta'kidlaydi. Shuningdek, boy ota hamda bu fikrga qo'shilgan murabbiylarim shuna aytishganki, faqatgina dangasalargina har doim cho'ntagim ko'tarmaydi yoki pulim yo'q deya nolishadi va shuning uchun ham ular kambag'al. Ularning fikrlashi ham qashshoq. Qanday qilib pul topish yo'llarini izlashdan ko'ra noshud bo'lish ancha osonroq. Va men bularni noshudlar deb atayman. Va ularning jahlini chiqarish tabiiy. Bizning barchamizda qay yo'sinda bo'lmasin kambag'al bo'lmaslik uchun kuch-quvvatimiz bor. Faqatgina pul topishni istasak albatta. Mening kambag'al doktorant otam, agar farzandlarim bo'lmaganda, sizlar bo'lmaganingizda boy bo'lgan bo'lar edim deya edim. Men bo'lsam dada, sizning bolalaringiz bo'lgan bu mening aybim emas-ku degan fikrda edim. Bo'lsa farzandlarimni boqishga qurbim yetmayapti der edim. Shu gapni takrorlagani sari asabiylashaverardim. Boy otam esa dadang kambag'al, sababi u dangasa. O'zining doktorantlik diplomi unga non topib beradi deb o'ylaydi. Hamma ham pulim yo'q, qurbim yetmaydi deya oladi. Va aynan shuning uchun ham ular kambag'al degan bo'lardi. Lekin dadam oliygohga boraverardi. Masalan, Stanford, Chicago, Northwest. Oxir-oqibat o'qishga hech nima o'rgana olmadi. Haligacha tushunib yeta olmadi, sababi esa ko'p o'qituvchilar to'lov varaqasi, pensiyalarinigina xohlashardi. Ular ishlaridagi barqarorlikni afzal ko'rishardi. Shuning uchun ham fikrlash boshqacha va bu ular o'qitadigan narsa kambag'allar faqat o'z maoshlarigagina kifoyalanishadi. Sababi ko'proq pul topishga aql salohiyat, fikrlash, o'ylash zarur. Boy otam men buni qila olmayman deyishni menga taqiqlagan. U qanday qilib pul topish mumkinligini aniqlab ol derdi. Shu sababli hamdir hayotim mobaynida ko'plab loyihalarimni hech qancha pulsiz boshlaganman. Pulsiz qolib ketishni yoqtiraman, chunki u meni o'ylashga majbur qiladi. Unga ijodiy yondashishga chorlaydi. Men o'zimni o'zgartirishim lozim. Ular buni qanday qilganlarini so'rashim kerak. Va mana oxiri menga nima bo'ldi? 72 yoshimda pul kerak bo'lmay qoldim umuman, chunki pul topishning yo'llarini aniqlab oldim. Uning o'zi meni qidirib topadi. Shunday qilib, bugungi kunda siz yoshlar ortiqcha bosh qotirib pul topishni o'ylamaslik uchun yetarlicha sharoitga egasiz. Ya'ni, bu nima ekanligini bilaman. Ammo bunga aqlim yetmaydi deb aytish oson. Barcha nochor odamlar qurib yetmaslik haqida aytishadi. Barcha nochor odamlar shunchaki boylarni soliqqa tortish kerakligi haqida aytishadi. Barcha nochor odamlar shunchaki bepul ta'lim, bepul oziq-ovqat, bepul maktab, bepul manikyur, pedikyur berilishini so'rashadi. Bu dangasalik meni fikrimcha. Bo'lajak millionerlar boshlanish uchun birinchi maslahat: investitsiya qiling. Nimani yoqtirsangiz, shunga investitsiya qiling. Men biznesni yaxshi ko'raman. Men ko'chmas mulkni yoqtiraman, ya'ni haqiqatan ham ularni sevaman. Va men oltin, kumushni yaxshi ko'raman. Shu sababli nimani yoqtirsam, shunga investitsiya qilaman. Ko'pchilik odamlar nimani yoqtirsang, shuni qil deyishadi. Men esa nimani yoqtirsam, shunga investitsiya qilishni afzal ko'raman. Menga biznes yoqadi, xuddi xavfli missiyali o'yinga o'xshaydi. Men doimo yangi bizneslar, yangi kelishuvlarni qidiraman. Bu shunchaki o'yinga o'xshaydi. Siz bilasizki, moliyaviy hisobotga qaraganingizda juda murakkab, tushunarsiz raqamlarni ko'rasiz. Nimalardir bu sizning moliyaviy hisobotingiz? Ammo siz bilasizki, maktab moliyaviy hisobotlar haqida hech narsa o'rgatmaydi. Keyin boshlang'ich savolga qaytadigan bo'lsak, nima uchun men faqat dangasa insonlar o'z maoshlariga kifoyalanishadi dedim? Chunki dangasa insonlar doimo vaqtim yo'q yoki hozircha menga shu ham yetadi deyishadi. Siz bilasiz, men buni qila olmayman deb aytish juda oson. Shuning uchun ular kambag'al, ya'ni qurbim yetmaydi deb aytish million dollar to'plashdan ancha osonroq. Ancha.